Сатылдыбы? Канча болду? 74 000 болду мына. Ассаламу алейкум. Урматтуу достор, Барака Кейжи каналыбыздын катталуучулары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн Окубаттагы Торпок базарында жүрөбүз. Ака, канча жатасыз торпокту? А, торпок канча жатасыз? Торпок канча жатасыз? 45 deyim. А? 45 aytilishi. 45. Sizniki канча ака? 48 kam bor. 48 ming kam bor. Sizniki канча ака торпогуңуз? А? 50. Канча жатасыз торпоктор? Кыркка берилбей атат ушу ургачысы. 40 миң кылып атышат, а? Жакшы. Ака, канча болуп атат бу? 37 миң деп атат. 37 миң жатасызбы? Ургач торпоктор. Кайсы канал? Барака Кейджи деген ютубта. Торпоктор канча жатасыз, ака? Айтпайды. Торпок баа болуп атабы? Канча болуп атат, ака? 43ga bermadim deyapti. 43ка бербеди. Сиз канча берип атасыз? Endi so'rayapti. Эми сурап атасызбы? Жакшы. Лайк басып коюң, а? Ютубка кирип Барака Кейджи деп жазып, а? Болмазар чыгарып турабыз. Торпок канча жатасың? Баа болуп атабы, ака? Канча болуп атат? 40 миң болуп атат экен, а? Машалла. Де, торпоктор канча жатасыз? 50 kam bor. Аха. Мынабызчы? 45 45. Базар канча берди эми? 42. Мынага? Наркысыначы? Manyak 46 ming. 46 берип атат экен. Машалла, жакшы. Ака, мынау баа болуп атабы? Канча берип атасыз? 21? 20 миң берип атат экен, машалла. Кичинекей эле торпок. Канча, ака, кунажыныңыз? 55 кам бар. Базар кылдыбы? 48,5 berishdi. 48,5 беришти. Жакшы. Соодаңыз берсин. Торпокторуңуз канчадан? Жууга 10 mingdan. Канчадан? Жууга 10 ming. 110 миң. 110 ming degan. 110 миң, а, жууна? Жакшы, жакшы. Bo'ldi, beraman. Ака, булар сатылдыбы? Сатылдыбы? Aldım aka. Канчага болду? Oldu tushundim. Канча болду? 117 ga oldim. 117 болду, ака. Ой, 117 болду. Канча торпогуңуз? Qurboq deylik 5 ta otamiz. 55. Базар канча кылды, ака? Bozor ham bilmayman. Келе элек, а? Жакшы. Соолугуңуз берсин. Кандайсыз, жакшысызбы? Yaxshi, Жакшы. Э, сатылдыбы, ака? Мына сурайын ушуну. Сатылдыбы? Канча болду? 74 миң болду мына. 74 миң болду, ака. Ака, канча жатасыз? Кунажынды. А? Айта бериң, айта бериң. 75? 80 de. 75 кам бар дейт. Видеого албаң дейт го. Ака, кайсыны багылтасыз? Канча берип атасыз? 55. 55 миң берип атат. Qancha bor? 70 kam bor. Turaydi. Ака, канча берип атасыз? Аба, канча берип атасыз? 85 dedi. Э, баа болуп атабы? Канча берип атасыз? Канча жатасыз баажыңыз? 80? 80 миң. Кээ бирлери ушинтип айтпайт сурасаң дагычы. 74 ver dedim. 85. Болса қой. Канча? 70 берип атасызбы, аба? Өтпей қалса. 70 берип атасызбы? 70 миң берип атты мына кунажын. Кунажын канча атасыз, ака? 65'ke benim verdim. 65 ке бериптир. Сиздики канча? 60 миң. Торпок базар өтө тыгыз экен бирокчу. Канча болду? Assalomu alaykum. Ne öyle? Ya, Э, мен сиз тартпайм, мал тартып коюңузчу. 72 берип атам. Мына малга 72 миң берип атты. Сиздики канча, ака? 75'e veriyorum. Бербедиңиз, а? Ama oçu. Ака, канчадан кунажындар? 67 бул. Мынаусычы? Мынаулчы? 70 миңден кам бар экен. Ака, сиздики канча кунажындарыңыз? 80 миңден бар. Наркыңыз канча? Мындай эле 80, а? Базар бердиби? Саудаңыз берсин, а? Өтүп кетейинчи. Өтүп кетейинчи. Ака, канча берип атасыз? 60 тура элексизби? Мындай болуп туруңузчу. 60тан коюп бер деп атыптыр. Кунажын базары ушундай, туугандар. Бирден лайк басып койгула. Каналга катталып.